Salom kanalımız a'zolari. Yani bugün siz bilan birinchi darsning ikkinchi qismi haqida gaplashamiz. O'tgan safar sizlar bilan fonetika birinchi dars birinchi qismimizda undoshlar tasnif haqida gaplashgandik. Bugun esa undoshlar tasnif haqida gaplashamiz. Undoshlar tasnifi, demak, o'pkadan chiqayotgan havo qayerdadir to'siqqa uchraydi. Albatta, og'iz bo'shlig'ida uchrash shart emas. Ular bo'g'iz bo'shlig'ida uchrashi mumkin. Va hokazo, sotta qilib aytganda, yana qaytaraman, o'pkadan chiqayotgan havo qayerdadir albatta to'siqqa uchrab chiqadi. Demak, boshlar, undoshlar tasnif haqida bugun siz bilan batafsil gaplashishga harakat qilamiz. E'tibor qilinglar do'stlar, undoshlar tasnifi 3 ta katta guruhi bor. Birinchidan hosil bo'lish o'rni, ikkinchidan hosil bo'lish usuli, uchinchidan ovoz va shovqinning ishtirokiga ko'ra. Bu 3 ta asosiy katta guruh. Undan tashqari yana 2 ta qo'shimcha guruh bor. Bular mana qo'shimcha tasnif 2 tasi bor. Birinchisi ham xuddi asosiy tasnifdagi 3-chi ovoz va shovqinning ishtirokiga ko'ra nomi qo'shimcha tasnifning birinchi aynan nomi hisoblanadi. Ularni qanday farqlash haqida, demak, dars jarayonida gaplashib qolamiz. Va ikkinchi tur esa tarkibiga ko'ra bo'linadi. Bevosita shular haqida gaplashamiz. Demak, birinchi bo'lib fonetikani undoshlar tasnifini birinchi katta guruhi hosil bo'lish o'rni haqida gaplashamiz. Hosil bo'lish o'rniga ko'ra undoshlarni o'zi yana 3ga bo'linadi. Birinchidan til undoshlari, lab undoshlari, ikkinchisi va uchinchisi bo'g'iz undoshiga bo'linadi. Til undoshlari faqat tilda hosil bo'ladi. Unda lab ishtirok etmaydi, bo'g'iz ishtirok etmaydi, faqat til faol bo'ladi. Demak, til undoshlarining o'zi yana 4taga bo'linadi. Birinchidan til og'iz undoshlari, ikkinchidan til o'rta, uchinchidan til orqa va to'rtinchi tur chuqur til orqaga bo'linadi. Til og'iz undoshlarini endi ko'p qo'llanmalardan, yana boshqa ba'zi bir darsliklarda, elektron darsliklarda turli xil berilgan, biz demak qulaylashtirish uchun shunchaki 11 ta tovushni shunchaki yozib qo'yganimiz yo'q. Bevosita o'sha 11 ta tovushga gap tuzdik. Ana shu gapni yodlaymiz. Ya'ni tilov undoshlariga jasur to'g'ri idishni cho'z va j harfi kiradi. Jami 11 ta bo'ladi. Sodda qilib aytganda, unliklarni chiqarib tashlaydigan bo'lsak, ushbu gapdan faqat undoshlar qoladi va faqat o'sha qolgan undoshlarning barchasi tilov undoshlar deyiladi. Ya'ni sodda qilib aytganda tilov faol bo'ladi. Til o'rta undoshiga y kiradi. Til o'rta undoshini y deb atalishini sababi y deyilgan paytda tilning o'rta qismi tanglayga yaqinlashadi va y deyilgan paytda tilning o'rta qismida demak o'pkadan chiqayotgan havo o'tib ketadi. Aynan shuning uchun ham y til o'rta undosh. Til og'iz undoshlari g-ni, ya'ni g-ni degan aytganda taxminan tilning orqaroq qismida hosil bo'ladi. Mana talaffuz qilib ko'ring. G-ni. Juda chuqur kirib ketib qolmaymiz. Chuqur til orqalarida esa nisbatan bo'g'izga yaqinroq, lekin aynan bo'g'iz emas. Bo'g'izga yaqinroq bo'ladi va chuqur til orqalariga g, q, h kiradi. Demak, qattiq h, e'tibor qiling, yumshoq h emas. G, q, h. Aynan shu tartibda yozishlar. Va o'z-o'zidan hosil bo'lish o'rniga ko'ra til undoshlari mana shu asosiy 4 ta guruhga bo'linadi. Va hosil bo'lish o'rniga ko'ra ikkinchi tur lab undoshlari hisoblanadi. Lab undoshlarini o'zi yana ikkita tartibga bo'linadi. Birinchidan lab-lab undoshlari, ular BPM, lab tish undoshlariga esa BFK kiradi. E'tibor qiling do'stlar, lab-lab undoshlarida BPM deyilganda tepadagi lab pastki labga birlashadi. B, P, M va unda til ishtirok etmaydi. Tish ham ishtirok etmaydi. Lab tish undoshlarida VF deb talaffuz qilingan paytda talaffuz qilib ko'ring. VF. Tepadagi tishingiz pastki labga birlashadi. VF. Uni qo'pilroq qilib tushuntiradigan bo'lsak, tepa tishlaringiz agar umuman yo'q bo'ladigan bo'lsa, VF-ni talaffuz qila olmaysiz. Umuman undoshlarni talaffuz qilish xususiyati yo'qolib qoladi. Bu bo'lishi ham mumkin, lekin juda ham qiyin masala. Deyarli iloji yo'q. Va 3-chi turi. E'tibor qiling, mana hosil bo'lish o'rniga ko'ra til undoshlarini 4 ta turini o'tdim. Bitta qoblar undoshlarini o'tdim, har birini alohida 2 ta. Va hosil bo'lish o'rniga ko'ra 3-chi tur bo'g'iz undosh, bu undoshga tabiiyki bitta yumshoq e'tibor xolos. Ya'ni e'tibor qilinglar do'stlar, hosil bo'lish o'rniga ko'ra deganda o'rni so'ziga ahamiyatli bo'lishi kerak. Ya'ni mana shu joyi, o'rni degan joyi tovushni qayerda hosil bo'layotganligi muhim. O'sha tovush tilda hosil bo'lsa, demak, til tovushi, tilning qayerda hosil bo'lishi esa til undoshlarining tasnifini ichidan o'zingiz topib olasizlar. Lab undoshlari ham xuddi shunaqa, qayerda, ya'ni o'rni qayerda undoshlari? O'rni shu
Demek labnin ya ikide kısmada bir-biriga tegishi yoki tepaga tushishi pastga labga birlashish. Bo'g'zimda shu narsa deb talab qilib ko'radigan bo'lsangiz, ha deydigan bo'lsangiz, taxminan u ichkari tomonga kelib chiqadi. Shularni do'stlar. Takingizga o'tamiz, ikkinchi tasniflikka hosil bo'lish usuli. Endi usul. Usul degan nima degani? Misol uchun oddiysiz, mana shu YouTube kanal orqali bu darsdan ko'rishingiz mumkin, qolgan darslardan ko'rishingiz mumkin va hokazo, yoki offlayn dars o'tirishingiz mumkin, onlayn darsdan tashqari hamma bitta narsani o'tadi. Ya'ni hamma ona tili o'qituvchingiz, o'qituvchi yoki repetitor albatta bitta narsani o'tadi, lekin ularning usuli har xil. Qaysidir ustozingiz misol uchun hosil bo'lish o'rniga ko'rani hosil bo'lish usulini birinchi o'tishi mumkin yoki labimdoshini tilimdoshi bilan almashtirib o'rnini misol uchun birinchi labimdoshini sizga tanishtirib ikkinchi tilimdoshi bilan uchinchi bo'g'zimdoshi bilan tanishtirish mumkin va hokazo. Lekin bu degani bilimlar o'sha turibdi degani o'zgarib ketgani yo'q. Xuddi shunga o'xshab undoshlar ham ana shunga o'xshab o'sha undoshlar o'sha undosh bo'yicha turibdi. Faqat ular o'pkadan qanaqa usulda chiqadi ana shuni qarab ketishamiz. E'tibor qiling. Hosil bo'lish usuliga ko'ra undoshlar uchga bo'linadi. Birinchidan portlovchi undoshlar, ya'ni o'pkadan chiqayotgan havo bir dimlanadi qaysidir a'zoda va dimlanib birdaniga portlab chiqib ketadi. Aynan shuning uchun ham portlash deyiladi va bunga xuddi Jasur To'ledishni cho'zdiroldimlashlarni topish mumkin bo'lgani kabi bojamning etigi qoptek degan gapni ham olganmiz. Bu yerda unlilarni chiqarib tashlasanglar, demak, faqatgina portlovchi undoshlar qoladi. Bularga mana talaffuz qilib ko'ringlar, xohlaganingiz. B, J, M, N, N, T va hokazo. Mana shu o'pkadan chiqyapti va ayrim joyda, demak, to'qaliga qilinyapti, dimlanyapti va portlab chiqib ketish xususiyatiga ega bo'ladi. Xo'p, sirg'alib uchlarda yozmadim, negaligini tushuntirib beraman. Qorishiq undoshga esa chekiradi. Qorishiq sirg'alib uchun nimaligini tushuntiring, qaysilarligini aytmasam ham. Sirg'alib uchlarda bevosita shu portlash xususiyati yo'q ularda. Sirg'aladi. S deyishi mumkin. Xo'p, J deyishi mumkin. L deyishi endi ko'p burun turlari. Sodda qilib aytganda, ular portlamaydi-da, o'pkangizdagi havo yetguncha u tovushni aytib turishingiz mumkin. Qo'pqaloq qilib tushuntirganda. Qorishiq undoshga esa chel. Nega? Qorishiq degani o'zbek tilida nima tushuniladi? Qorishiq deganda o'zbek tilida aralash degan narsa. Demak, o'z-o'zidan uchinchi turi qorishiq turida bevosita ham portlovchilik xususiyati, ham sirg'aluvchilik xususiyati bo'ladi va unga chel kiradi. Endi ba'zi manbalarda oldin eski ma'lumotlarda chelni oldida J ham kiritishgan, J, portlovchi J'ni. Lekin hozirgi paytda bu tasnif eskirgan, chunki hozirgi tasdiqlangan kitoblar ro'yxatida litsey darsligi chiqarib tashlangan. Men aytayotgan qorishiq undoshning ch hamda jning ikkalasini kirishi u litsey darsligi bu eski ma'lumot hisoblanib qo'ying hozirgi paytda. Muammo yo'q, demak faqat qorishiqda ch kiradi. Endi nega sirg'aluvchiga yozmadingiz deb savol berishingiz mumkin. Bunda bizning maqsadimiz do'stlar institutga testlarni yechish jarayoniga tayyorlanish, ona tilini boshqacha qilib aytganda mukammal o'rganish emas. Ya'ni testda tushish ehtimoli bo'lgan savollarni iloji boricha soddaroq shaklda o'rganishimiz kerak. Chunki har 40 ta darsimiz, har bitta dars taxminan 4 ta 5 ta qismga bo'linadigan bo'lsa, salkam 200 ta darsga yaqinlashib qoladi video. 200 ta videoda albatta har bir videoda ancha ma'lumotlar jamlanadi va o'sha ma'lumotlarni eslab qolish ehtimoli kamayadi, ma'lumot ko'paygandan keyin. Biz o'shani oldini olish natijasida ayrim qisqartirishlarga harakat qildik. Soqqa qilamiz. Portlovchilar bojamning yetigi qoptekka kirmagan, o'shanda yo'q undoshlar va qorishiqda yo'q undoshlar o'z-o'zidan sirg'aluvchi tomon. Misol uchun tishi. Bojamning yetigi qoptekda yo'q, tishida yo'q demak, sirg'aluvchi. L. Bojamning yetigi qoptekda yo'q, tishida yo'q va sirg'aluvchi. Va hokazo. Tushunarli. Uchinchi turga o'tamiz. Demak, uchinchi turi ovoz va shovqinning ishtirokiga ko'ra, ovoz va shovqinning ishtirokiga ko'ra degani undoshlar jarayonli va jarayonsiz undoshlarga bo'linadi. Jarayonli undoshlar nega tushuntirib beraman? Nega jarayonli, nega jarayonsiz deyiladi? Insonni, demak, umpaychasi bor. Bu endi biroz tushunarliroq bo'lishi aytaman. Film, kinolarda va hokazo deganda og'zi katta ochilgan paytda, a deb ochilgan paytda o'sha og'zining ichki tarafida shunday qimirlab turadigan paycha bo'ladi. O'sha umpaychasi deyiladi.
Jarayon undirishlar talaffuz qilingan payt topkadan chiqayotgan havo ana bu unpaychasini oldinga qarab cho'zishga sabab bo'ladi. Sodda qilib aytganda jarayon undirishlar o'sha inson og'zida turgan kichkinagina o'sha qimirlab turgan narsani tarang torttirishiga sabab bo'ladi. Tarang torttirish esa bu o'z-o'zidan jarayon undirishlarni hosil qiladi. Agar topkadan chiqayotgan havo o'sha unpaychalar yetarli darajada tarang torttirmasa yoki joy holatida turadigan bo'lsa, bunday undirishlarga jarayon undirishlar deyiladi. Demak, jarayon undirishlarida ham xuddi mana til va oldi undirishlaridagi jasur to'g'ridishni cho'z, portlovchilardagi bojamni etiga qoptekka o'xshab maxsus gap berilgan. Ularda jami son 14 ta. Jarayonlarda demak, juma kuni g'ishdirg'onga yuboringiz gapida undilarni tushirib tashlasangiz 14 ta jarayon undirish hosil bo'ladi. Ular qaytadanligi haqida gaplashamiz. Demak, jarayon undirishlar jami 14 ta. Mana yozib chiqdim o'zida ko'rib turibsizlar. Va jarayon undirishlar esa jami 10 tani tashkil qiladi. Savol tug'iladi. Unni mana buni tushuntirib ber, e'tibor qiling. 14 ta undosh va 10 ta undosh ekan. Har bir 14 ta undosh jarayonli undoshning 8 tasining 8 ta jarayonsiz jufti bor. J2ki C, G2ki K, G2ki Q, J2ki Ş, DT, VF, BP, ZS. Nega bunlar jarayonli va jarayonsizga bo'linadi? Ya'ni nega ular o'zaro juft? Misol uchun J2ki P bo'lsa nima bo'ladi? G2ki T bo'lsa nima bo'ladi? Chunki barcha undosh nega bularni o'zaro juft deb aytganmiz? Hozir turib beraman. Bu undoshlar ko'proq endi yaqqol ko'rinish variantini aytaman. So'zning oxirida kelgan mana bu 8 ta undoshlar eshitilgan paytda mana bu undoshlarni beradi. Lekin o'zini beradi. Misol uchun Matiz deymiz, Matiz astronom deymiz. Matiz degan paytda endi hozir Matizni urg'u berib aytaman, lekin o'zaro muloqot jarayonida Matiz deymiz. Matiz oldingmi deymiz. Ya'ni ZS kabi eshitiladi. Aynan shuning uchun ham zal jarayonsiz juftisi. B2 bo'ladigan bo'lsa, misol kitob deymiz. Kitob deb aytamiz lekin eshitiladi. Aynan shuning uchun ham barcha jarayonsiz sodda qilib aytganda bu jarayonli undoshlarning jarayonsiz juftlar aynan shularligiga sabab ular ko'proq so'zning oxirgi undoshlarida oxirgi bo'g'inida endi boshqa bo'g'inlarda ham kelishi mumkin. Albatta oxirgi bo'g'inda kelishi shart emas. Ko'proq deb aytaman. Ular bevosita o'zini jarayonsiz juftini beradi. Keyingi holatga o'tamiz. 8 ta chiqqan bo'lsa 14 tada nechta qoladi? 6 ta qoladi. O'sha 6 tani mininglariga ularning jarayonsiz jufti yo'q. Chunki bular oxirida talaffuz qilingan paytda boshqa undosh tovushlarni bermaydi. Misol uchun oladigan bo'lsangiz, olam deydigan bo'lsangiz, olam. Olam deydigan bo'lsangiz, mini har qanday qaysiga aytishga majbursiz. Yoki oy. Oyni ham xohlasangiz, xohlamasangiz yer deb aytishga majbursiz va hokazo. Tak, endi pastdan biz undosh jarayon undoshlar tarafdan jarayonsiz undoshlar tomonga qaradik. Endi fokusni o'zgartiramizda endi jarayonsiz undoshlar tomonidan jarayonli undoshlar tomonga qaraymiz. Jarayonsiz undoshlar ham shu 10 tadan 8 tasi jarayonsiz undoshning jarayonli jufti bor. Buni tushuntirdim nima gapligini, bir-biriga juftligini. Va o'z-o'zidan ikkita undosh qoladi. Qattiq xil yumshoqda esa jarayonli jufti yo'q bo'ladi ularda. Endi qarayli do'stlar, ba'zi ma'lum hozirgacha aliglar bor, muammoli narsalar bor. Ya'ni mana bu g'ini jufti. G'ini jufti haligacha muammoli bo'lib turibdi. Ba'zi manbalarda qattiq xil, yumshoq xil emas, qattiq xil deb berishadi. Ba'zi manbalarda esa q deb berishadi. Ikkalasiga ham asosi bor. G'ini jarayonsiz jufti misol uchun x kabi eshitilishi ham mumkin, so'zlarda q kabi eshitilishi ham mumkin. Asos bor ikkala manba berayotgan aliglarda ham. Lekin bunaqa ikkilanish paytlarida biz uchun tasdiqlangan kitoblar ro'yxati maktab darsligi bo'lganligi sababli maktab darsligida jarayonsiz juftni q deb berishgan va biz ham mana shu asosga tayanib olamiz. Agar jarayonsiz juftini x deb beradigan bo'lsak, biz ertaga apellyatsiyaga shu savol bo'yicha xato ketib qoladigan bo'lsa-yu, biz g'ini o'rniga q emas, qattiq x deb o'rgangan bo'lsak, apellyatsiyadagilar bevosita DTMda savol tuzganlarga jarayonsiz juftni q deb bergan bo'lsa, ular isbotlab bera oladi sizga. 5-sinf sinf ma'lumotini shunday ochadi, mana g'ini jarayonsiz juftni q deydi. G'ini esa qattiq q deb aytadi. Mana shu jihatga e'tibor bo'lasizlar. Va yana bitta shu jarayonli jarayonsizlikda muhim e'tibor beradigan joyimiz shuki, do'stlar. Nega? Misol uchun o'zbek alifbosida 29 ta harf bor, undan 6 tasi unli, 23 tasi undosh.
Demek so neyi onda bir yerde? 14 cerrahi yundaş ve 10 cerrahi sundaş. Kuşsa 24 da var bu. Ne demek sabiye? Uzmik tarafta tavuşlar, yundaş tavuş böyle harf farkı var o işte. Birinci de. Harf tavuş diyeceğim bu. Telaffuz kılınadı. Telaffuz ne? Demek telaffuz cerrahi onda aydır gendersen yazıldığı gibi fadas harf değiller. Demek buna kafalat bulabiliyor musunuz dostlar? Mana bu jenik sabiye bulas. İtibar kılın. Mana buna kadar harf yok bizde. Lekin tavuş var. Misol uchun olishingiz mumkin. Qani. Jo'ja so'zida va jirafa so'ziga e'tibor qiling do'stlar. Jo'ja va jirafa so'zlari. Bu yerda j harfi portlab chiqyapti. Jirafa so'zi esa sirg'alib chiqadi. Demak, bittasi portlovchi, bittasi sirg'aluvchi tovushni beryapti. Sodda qilib aytganda biz jo'jani hech qachon jo'ja deb aytmaymiz yoki jirafani hech qachon jirafa deb aytmaymiz. Ya'ni ularni o'rnini almashtirib qo'yish g'arizlikni keltirib chiqaradi va İkilasının uğrunu almıştırışı mümkün değil mi? Demek ki Allah'a kadar tavuştu. Düşünürler mi dostlar? Bana şu başka olmanı söyleyeyim. Koşunca tasnif tezi okulamız bunu. Koşunca tasnifte, ağız ve şokun iştirakı kura sorulgen de Hüddi asasi tasnifini üçüncü tasnifi bilen bir kıl nomlanadı. Lekin tur başka çarak. Ağız ve şokun iştirakı kura demek Ündaşlar, ağızdarlar yani sonurlarga ve şokunlarga bölünadı. E'tibor qilinglar do'stlar. Ovozlarning ikkinchi nomi so'z. Nima degani? Ovozlar yoki so'zlar. Buni bilish uchun unliga ozgina qaytishga to'g'ri keladi. O'zbek tilida unliklar sof ovozdan iborat. Sodda qilib aytganda undan iborat. Sof undan. Ya'ni sof undan iborat bo'lgandan keyin albatta ularda yoqimlilik kuchliroq bo'ladi. Va eng muhim tarafi unliklarni cho'zish ehtimoli bor. Misol uchun sokin qo'shiqni eshitadigan bo'lsangiz O qo'shiqning sokinligining asosiy sababi qo'shiqdagi so'zlarning unlilarning cho'zilishi hisoblanadi. Demak, unlilar sof ovozdan iborat ekan, ya'ni undan iborat. O'sha undan iborat bo'lgani uchun ham u unli undoshlar, unlilar deyiladi. Undoshlarning barchasida shovqin bor. Barchasida 24 ta undosh tovush bo'lsa, barchasida shovqin bor. Lekin ovozdor undoshlardan Ovozdor undoshlar, ya'ni sonlarda ham shovqin yo'q demayman, bularda ham bor. Lekin bularga nisbatan shovqin bilan birgalikda ovoz aralash keladi. Nisbatan bu undoshlar yoqimliroq eshitiladi quloqqa. Mininglar degan so'z bor. Aravaga mining, avtobusga mining tarkibidagi mining so'zi. M, N, N va L. Bular bilan 5 ta tashkil qiladi sonlar yoki ovozlar. Bundan mananga burun undoshi tovushi nega? Chunki mananga deganda o'pkadagan chiqayotgan havo ayrim qismi burundan o'tadi. Agar buruningiz yo'q bo'ladigan bo'ladigan bo'lsa, bu tovushlarni chiroyli aniq qilib talaffuz qilib bera olmaysizlar. Boshqacharoq ming'ilab qoladi, to'g'riroq aytsak. Xo'p, L yon tovush deyiladi, chunki L degan paytda til to'liq yopiladi, uch qismi L deyiladi va tilning ichki chekkasidan o'pkadan chiqayotgan havo chiqib ketadi. Va r titroq tovush deyiladi. Chunki r deyilgan paytda r bevosita tilning uchi qaltirash holatida bo'ladi. Aynan qaltirash, titrash ikkalasi bitta narsa. Shuning uchun ham r titroq tovush deyiladi. Shu shovqinlarga bo'yingiz degan pozitsiyada turamiz yana. O'sha shovqinlarni albatta qolgan betda 5 ta chiqib ketsa albatta 18 ta 19 ta sinovlab o'tirish shart emas. Mininglarga kirmagan, ya'ni sodda qilib aytganda ovozlar ham, sonlar ham hisoblanmagan qolgan undoshlar shovqinlarga taalluqli bo'ladi. Ikkinchi qo'shimcha tasnif tarkibiga ko'ra bu juda ham oson, hech bir muammoli narsa yo'q. Ikkiga bo'linadi o'zi, sof va qorishiq bo'ladi. Bu o'sha yana pozitsiyada turamiz yana. Qorishiqda ch ni bitta ch ni o'zi kiradi. Chdan tashqari qolgan undoshlar esa qolgan 23 ta undosh esa sofga kiradi. Bugungi darsimiz shu do'stlar, ona tilini o'rganishdan sizlarga bitta narsani iltimos qilardim o'rganayotganlarga. Endi darsni boshlaymiz. Ona tilini qiyin fan deb o'rganmang, rostdan oson, sizni ruhingizni ko'tarish niyatim yo'q. Shunchaki rostdan oson fan ona tili. Demak, ona tiliga oson fan deb kirishadigan bo'lsangiz, rostdan oson o'rganish ehtimolingiz bo'ladi. Bu narsalar ham juda ham oddiy va sodda narsalar. Faqatgina ko'proq mehnat qilish kerak, ko'proq o'qish kerak va natija chiqadi o'shanda. Demak, bugungi darsimiz yakuniga yetdi. Sog' bo'linglar. O'qishdan to'xtamanglar. Salomat bo'linglar.